Mana nimaga hamma fasadda shundan qilyapti. Bitta ahamiyat bersalar, bu rang bas do'stlar, sement rangi o'zi shunaqa qoladi. Tevasi oq ham, polni oq bo'ladi. Bitta ahamiyat bersalar, do'stlar, rangi bir xil bo'ladi. Eng qizig'i 15 yilgacha garantiya berishar ekan, super mo'yishi bo'lar ekan. Shu joyimiz 100 kvadrat metr bo'lar ekan, 4 kun ustakalarimiz qilib berishgan. Sinchli devorga qilib berishgan. Devor tanlanmaydigan bo'ladi, ya'ni ilan devoringiz bo'lsa, shunaqa holatda qilib berishar ekan. Rekasi chirimaydi, masalan, orqada, ya'ni havo aylanadigan joylargacha qilib berishar ekan. 1 kvadrat metrni joy summasiga keladigan bo'lsak 70 ming so'mdan ekan, ya'ni fasadning plitamiz bo'ladi. Eng qizig'i sokil qismi bor, bu 55 ming so'm bo'ladi. 1 kvadrat metr usti haqiga keladigan bo'lsak 40 ming so'mdan 45 ming so'mgacha bo'lar ekan. Eng qizig'i, xohlasalar ushbu biznesni o'rganamansalar, kuniga 100 dollardan sof foyda ko'rsalar ham bo'ladi. Ushbu biznesni o'rganish uchun qoliplar sotiladi. Qolipini 1 kvadrat metr narxi 160 dollardan bo'ladi. O'zbekiston bilan dastlabki kelishli holatda bu biznesni noldan ham o'rgatishar ekan. Kimgadir ushbu biznes yoki shunaqa fasad ichining plita kerak bo'lsa, pastdagi nomer yoki pastdagi profilga o'tirasizlar. Biz turgan joy Farg'ona viloyati Bog'dodda turibmiz.